Assalomu alaykum azizlar, Brandning kanaliga xush kelibsiz. Siz bu kanalda ingliz tilini noldan boshlab o'rganishingiz mumkin. Bizni kuzatib borayotgan obunachilar va bu videoni birinchi marta ko'rib turgan bo'lajak obunachilar, bizning darslar Morphe kitobidan o'tiladi va bugun 42-chi darsga yetib keldik. Bu darsda biz o'sha nima deydi? Başkalarını fikirge nisbeten özümüzde cevabımızın bildirişte kısa yine bildiriş yollarını örgenemiz. Yani men ham ya ki men de ham buna kabul mede, men de ham hoşça mede ya bu masam ham mesrunda ne kadep, özümüzde fikrimizde kısa kalıp ifadelerini örgenemiz. To either, so am I, so am I, neither do I, neither do I. Şu larını bir baştan körüp çıkamız ve kendi halatta kullanılışı ve misallarla körüp çıkamız. To and either. To and either. To ham degeni, either ham degeni bu larını birbirinden farkı var. I am happy. I am happy. Men xursandman. I am happy too. I am happy too. Men ham xursandman. Bu yerdeki to ham manasını ifadelaydı. I am not happy. I am not happy. Men xursand emasman. I am not happy either. I am not happy either. Men ham xursand emasman. Bilishimcha hammalar tushunarli bo'ldi. To va either'ni bir-biridan farqi. To nima deydi? Pozitiv, ya'ni darak. Nima deydi? Yaxshi jihatlar bo'lsa, either negativ jihatlarga fikr bildirishimiz uchun qo'llaniladi. We use to and either at the end of a sentence. Yani to va either faqat gapni oxirida qo'llaniladi. Hech qachon gapni boshiga, oxiriga, hech qayerga gapni boshiga qo'yilmaydi, faqat oxiriga qo'yiladi. We use to after a positive verb. Ya'ni to ni darak gap oxirida qo'yiladi. I am happy. I am happy. Men xursandman. I am happy too. I am happy too. Men ham xursandman. I enjoyed the film. I enjoyed the film. Men bu filmdan zavqlandim. I enjoyed it too. I enjoyed it too. Men ham nima deydi bu kinodan zavqlandim. Jane is a doctor. Jane is a doctor. Jane doktor. Her husband is a doctor too. Her husband is a doctor too. Uning turmush ortog'i ham doktor. Ya'ni oilaviy doktor. Endi we use either after a negative verb. Inkor gaplarda either ni qo'llaymiz. Bu ham degan ma'noni bildiradi. To va either ikkalasi bir xil ma'noda. Bir-biridan farqi to darak gaplarda either inkor gaplardan so'ng qo'llaniladi. I am not happy. I am not happy. Men xursand emasman. I am not happy either. I am not happy either. Men ham xursand emasman. I can't cook. I can't cook. Men nima deydi? Pishirishni bilmayman. I can't either. I can't either. Men ham bilmayman. Ben doesn't watch TV. Ben doesn't watch TV. Ben televizor ko'rmaydi. He doesn't read newspapers either. He doesn't read newspapers either. U nima deydi? Gazetalarni ham o'qimaydi. So am I, neither do I. So am I. Darak gaplarda nafaqat darak boshqa gaplarda o'zimizni ham o'sha nima deydi shunga qo'shlaman menda ham shunday ma'nolarda qo'llaymiz. Neither do I esa qarama-qarshi nima deydi men ham o'sha yuqorida ko'rganingizdek baxtli emasman, menda ham bunaqa emas shunday ma'nolarda. Misol uchun I am happy. I am happy. Men xursandman. So am I. So am I. Men ham. I am not happy. I am not happy. Men xursand emasman. Neither am I. Neither am I. Men ham. E'tibor bersanglar,
daraga qaysi shakldaligiga e'tibor beramiz va qaysi zamondaligiga e'tibor beramiz? I am happy. Ya'ni bu yerda to be qo'llanilyapti. Biz ham to be dan foydalanishimiz kerak. So am I. I am happy. So am I. Bunda ham to be dan foydalanilyapti. Javobda ham to be dan foydalanamiz. Mana bu jadval juda ham samara beradi. Osha gapda qanday zamonda va qanday strukturada qo'llanilganiga qarab so am I yoki so was I, so do I, so did I yoki bo'lmasam neither am I, neither was I, neither can I, neither would I. Ya'ni osha fikrga bemalol uni fikrini qaytarmasdan o'zimizni men ham yoki men ham shunday emas degan fikrimizni qisqa qilib ifodalashimiz mumkin. So am I, I am too. So am I, men ham, I am too, men ham. İkalasi bir xil ma'noda qo'llaniladi. So have I. So have I, menda ham, I have too. I have too, men ham. İnkor shaklda neither am I. I am not either. I am not either. Men ham emas. Neither can I. Neither can I. I can't either. I can't either. Men ham qila olmayman. Endi misollar bilan ko'rib chiqamiz. I'm working. I'm working. Men ishlayapman. So am I. So am I. Men ham. Ya'ni I am working too. Men ham ishlayapman. I was late for work today. I was late for work today. Men ishga bugun kech qolgan edim. I was, ya'ni to be fe'lini o'tgan zaman shakli was, were va bu yerda was qo'llanilyapti. I was late for work today. Bugun ishga kech qolgan edim. So was Sam. So was Sam. Sam ham kech qoldi, ya'ni Sam ham shunday bo'ldi demoqchi. I work in a bank. I work in a bank. Men bankda ishlayman. So do I. So do I. Men ham. Bu yerda present simple qo'llanilyapti. I work in a bank. Bu yerda savol yoki negativ shaklni yasamoqchi bo'lsak, do does yordamga kelar edi. Bu yerda o'zimiz fikrimizni bildirayotganda ham do yordamga keladi va so do I deb aytamiz. We went to the cinema last night. We went to the cinema last night. Biz o'tgan tunda sinemaga bordik. Did you? Shundaymi? Sizlar bordinglarmi? So did we. Biz ham borgan edik. Did we? Shundaymi? Did you? Shundaymi? So did we. Biz ham borgan edik. I'd like to go to Australia. I'd like to go to Australia. Men Avstraliyaga borishni yoqtiraman. So would I. Bu yerda would ning qisqartirilgan shakli apostrof d. I'd like to go to Australia. Avstraliyaga borishni xohlayman. I so would I. Men ham. Endi inkor shaklda I haven't got a key. I haven't got a key. Menda kalit yo'q. Neither have I. Neither have I. Menda ham. Ya'ni I haven't either. Menda ham kalit yo'q. Kate can't cook. Kate can't cook. Kate pishirishni pishira olmaydi. Neither can Tom. Neither can Tom. Tom ham qila olmaydi. I won't be here tomorrow. I won't be here tomorrow. Ertaga shu yerda bo'lmasam kerak. Won't will not ning qisqartirilgan shakli. I won't be here tomorrow. Ertaga bu yerda bo'lmasam kerak. Neither will I. Neither will I. Men ham bu yerda bo'lmasam kerak. I never go to the cinema. I never go to the cinema. Hech qachon sinemaga bormaganman. Neither do I. Neither do I. Men ham, ya'ni men ham hech qachon sinemaga bormaganman. You can also use nor, ya'ni neither ni qisqartilgan shakli nor am I. Neither am I ikkalasi bir xil. I am not married. Men oila qurganim yo'q. Nor am I yoki neither am I.
Remember, so am I, not so I am. Hiç kaçan so I am yok ki neither I am değil miydi? Daim so am I yok ki neither have I. Hemmesi de şu halatta buladı. Hiç kaçan oranı özgermeydi. Bularda şu am, is, are, was, were, do, does, did, have, has, can, will, would. Bularını barchasidan so'ng kishilik olmoshlari keladi. Hech qachon so yok ki neither'dan keyinla kishilik olmosh kelmaydi. Buni doimo yodinglarda tutinglar. Bugungi mavzuyimiz shulardan iborat. Xudo xohlasa samarali bo'ldi degan umiddaman. Fikr va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.